Ushbu videoda Kodik Fiscalini qanday olishni o'rganamiz. Taxcode, ya'ni Kodik Fiscali, Italiyaning Agenzia delle Entrate ofislaridan olinadi. Avvalo ishni onlayn appointment olishdan boshlaymiz. Google'ga Agenzia delle Entrate yoziladi va saytiga kiriladi. Ekranda turli xil xizmatlarni taklif etilgan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Eng pastga tushamiz, onlayn appointment belgilash bosamiz. Assistenza Fiscali tanlanadi va Identificativo Fiscali bosiladi, shuningdek onlayn booking qilish tanlanadi. Kodik Fiscali birinchi marotaba olinayotganligi uchun Prima Request tanlanadi. Barcha ma'lumotlarni o'qiganlik tasdiqlanadi. Navbatdagi bo'limga o'zimizning shaxsiy ma'lumotlarimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun ism, familiya hamda telefon nomer, email kiritiladi. Borishimiz kerak bo'lgan manzilni tanlab olishimiz kerak. Hozirgi kunda Kodik Fiscalini muammosiz berayotganligi uchun Tivoli Agenzia delle Entrate ofisi tavsiya etiladi. Eng yaqin sana ko'rsatilgan va in presensadagi sana ustiga bosiladi. O'zimizga qulay bo'lgan vaqt tanlanadi. Keyingi bo'limda bo'm-bo'sh katakni ko'rishimiz mumkin va u yerga Kodik Fiscalini aynan nima maqsadda olayotganligimiz yoziladi. Masalan, men studentman, Kodik Fiscali kerak mazmunda yozishimiz mumkin. Ushbu bo'limda tekshirish kodi kiritilishi kerak. Borimudi tekshirish kodi va shu bilan onlayn appointment yakunlanadi. Booking qilinganligini emaildan ham tekshirishimiz mumkin. PDF variantda ham taqdim etiladi. Belgilangan manzilni Google Map orqali tekshirib olinadi va bizga eng yaqin bo'lgan yo'nalish orqali o'sha manzilga boriladi. Aynan ofisga borganimizda bizga xuddi mana shu holatdagi blankani beradi va biz shaxsiy ma'lumotlarimizni kiritib to'ldirib berishimiz kerak. Ushbu blankani PDF holatida meni Telegram kanalimdan topishingiz mumkin. Telegram kanal esa Instagram shapkasida mavjud. Navbatga qarab operator bilan uchrashiladi va tayyor Kodik Fiscali olinadi.